Hammaga salom do'stlar. Siz Monarch Production kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda biz Егор Крид HammAli Navai'ni Мне все Monro trackini betini o'rganamiz. Bu juda qiziq. O'ylaymanki, bu video darslik sizga anchagina foyda keltiradi va sizga yoqadi degan umiddaman. Qani ketdik do'stlar. Do'stlar, video darslikni boshlashdan oldin e'tiboringizni bir mavzuga qaratmoqchiman. Men o'tgan videodan so'ng kanal statistikasiga qaradim va ahvol juda yomon. Video darslikni atigi 76% odamlar obuna, ya'ni podpiska qilmagan holda ko'rishdi va uni o'rtacha hisobda 15% ko'rilgan. Shu bois ham YouTube videoni boshqa odamlarga tavsiya qilmadi. Do'stlar, eslatib o'taman, kanal rivojlanishi va darslarning sonini o'sishi sizning qo'lingizda. Buning shartlari juda oddiy. Kanalga obuna bo'ling, like bosing va yaxshi kommentariyalar qoldiring. Men va'da beramanki, statistika o'sishi bilan birgalikda darslar sifati ham o'sadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bir bor salom hurmatli o'quvchilar. Video darsliklarini kuzatib borayotganingizdan xursandman. Bugungi video darsligimizda o'rganadigan bitimiz juda qiziq va sho'x bitlardan biridir. Shu bois video darslikni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Я так любил тебя, но еще пьяный, мне все равно. Я так любил тебя, но я же пьяный, мне все равно. Har doimgidek men instrumentlarni oldindan tayyorlab qo'ydim. Ularni qidirishga vaqt sarflamaslik uchun. Bular omnisfer va serum. Bu o'tgan darsimizda ishlatgan marimba va serumda ham marimba instrumenti. Ha, yana do'stlar, siz tepadagi silkaga bosgan holda o'tgan darsni ham tomosha qilishingiz mumkin. Demak, temp 125. Boshladik. Birinchi akkord C sharp minor. Va mumboqdan janridagi ritmni qilamiz. Ikkinchi akkord. Va bundan nusxa ko'chiramiz. Va bu yerda farqi, bu yerga yana bitta nota qo'yamiz. Track to'liq shu akkorddan iborat. Demak, yana bir marta ko'chiramiz va oxirida o'zgartirish kiritamiz, kichik. Demak, setkani uchtalikka almashtiramiz. Va bo'ldi. Endi layering qilishimiz mumkin, ya'ni boshqa instrumentlarni qo'shamiz. Do'stlar, sizga ko'proq layering qilishingizni maslahat beraman. Chunki layering qilganda, ya'ni bir nechta instrumentlarni birlashtirganda unikal ovozlarni hosil qilishingiz mumkin, ya'ni qaytarish qiyin bo'lgan. Misol uchun eng yaxshi maslahat pianino bilan pedlarni layering qilish. Demak, bular mixerga jo'natilgan. Mixerda esa kichik ekvalizatsiya bo'ladi, bir xil. Faqat yuqori va pastki chastotalarni tozalaymiz va umumiy guruhda ekvalizatsiya yuqori chastotalar, transient master bilan attaka va sustainni ko'paytiramiz va bu yerda punch and balance preseti. Mastering mana. Ya'ni ko'proq attaka berish uchun. Va reverberatsiya Valhalla Vantage Verb. Bu yerda preset va o'zingiz xohlaganday tanlab olasiz. Effektsiz, umumiy guruh effektsiz. Demak, endi drum partiyani boshlaymiz. Kick. Bu house ritmida, ya'ni har bir taktda bir zarb. Va 708 bas, 808-chi. Bu kick bilan bir xil partiyasi, faqat oxirida mana bunaqa ritm qilamiz. Men bu ikkita instrumentni hozircha o'chiraman. Serum ishlash qiyin. Demak, bassni F ga o'tkazamiz. F reshotkaga oxiridagi. Endi snare, bu yerda mumboqdan ritmi. Mumboqdan janridagi. Va bu yerda ritmni ozgina almashtiramiz.
hi-hat, shaker, va triangle, ya'ni uchburchak. Endi effektlarga o'tadigan bo'lsak, bu yerda deyarli effektlar yo'q, faqatgina basda saturatsiya. Mana saturatsiyasiz. Ozgina balandroq qiladi basni va garmonikalar qo'shadi. Mana do'stlar, biz deyarli 5 daqiqada bu trekni deyarli to'liq qilib bo'ldik, chunki trek faqatgina shu instrumentlar orqali yozilgan. Naqorat esa to'liq. Kupletlarda sal o'zgaradi, lekin naqorat shunaqa. Mana men oldindan tayyorlab qo'yganman. Bu yerda hozir ko'rsatgan narsalarim hammasi shunaqa, faqatgina alohida patronlarda va effectslar qo'shilgan ozgina, ya'ni crash va loop, shaker. Bu kashmirni paki, adashmasam 3-chi va reverse vocal. Va bu yerda bass boshlanishiga fill sifatida qilingan slide orqali ildiz notada. Mana bu slaytlar. Siz FL Studio'ni noldan o'rganish va shunga o'xshagan darslarimizni ko'rib, bularni tezagina o'rganib olishingiz mumkin. Demak, endi to'liq eshitib ko'rsak ham bo'ladi bitni. Master kanalda mastering 6 desibel, o'tgan darsda ko'rsatganimdek. Mana do'stlar, video darslik ham o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, darslik sizga yoqdi va siz Mombahton janri bilan ozgina bo'lsa ham tanishib oldingiz degan umiddaman. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kommentariy qoldiring. Agar qanaqadir savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozsangiz, men barchasiga javob beraman va obuna bo'lishni ham unutmang. Obuna bo'lish tugmachasi yonida qo'ng'iroqcha bor. Uni bossangiz, YouTube sizga o'zi xabar qiladi bizning kanalda yangi darslik chiqqanda. Xayr do'stlar.